Jalab ideal, бля. Bu ham ideal. Bu ham целка невидимка. Bog'chada ham o'qishmagan, maktabda ham yozishmagan, hech narsa qilmagan u jalab. Ko'r bo'lganda u onangni nima ko'ram. Bu ham ko'r bo'lgan, бля. Ikkita ko'r bir-birini topgan haligi. Ay, seks ko'rmaganmisiz? Voy, ulay, u nima degani? Ya'ni, братан bor, u kal. Ko'rmaganmiz. Voy, ulay, bunaqa demang, men bunaqa narsalarni ko'r. A, internet bor, Google'da balki chiqadi. Ha, balki. Yo'q, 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 astag'firulloh, astag'firulloh. Voy, endi. Nimaga sizlarga nima xalaqit qiladi rostdakamlik bo'lish uchun? Nima sizlarga xalaqit qiladi? Xo'p, shunaqaman ora-orada desa nima bo'ladi? Nima shtrafga tortadimi sizlarni yo bir nima bo'ladi? Xo'p, chiqib официальный assalomu alaykum. Men shunaqaman, kechalari mana qanaqa qilib turaman. Ora-orada ko'rinar ko'rinmas do'stlarimdan dachaga borganda tanish ko'rganman. Deyish shart emas официальный, просто ora-orada o'zinglar o'zinglar, "Ha, janob, janob ko'tsana" deb bo'lgan-ku deb anaqa qilsa buni nimasi yomon bular? Пиздец, hamma otinoyi hamma bilan chiqib ovqat yeydi. Tirnoq jalab mamuncha mamuncha, ro'mol mamuncha, lab mamuncha. U tirnog'i uzunligini ko'rib, u orqasini qanday artadi? Mana shunaqa savollar qiynaydi mani. Qanday u tilib yubormasmikin?